4-nchi voqea 1-nchi qism. Tolut bilan Jolut qissasi. Kemaning chekkasidan uzoq tur, hoy ziyod. Yiqilib ketma yana. Qo'rqmang, mendan xavotir olmang. Yaxshi joylashib o'tiribman. Hoy bola, sen indamay aytganini qilgin. Siz ishingizni qilavering, menga e'tibor bermang. Menga qara, Lolo, yelkanlarni yechdim. Unda tushaver. Voy, menga yordam beringlar. Yo Alloh, Ziyod. Qalaysan Ziyod, qo'rqma, qo'rqma. Oyoqlaringni qimirlat, mahkam turib olma, xo'pmi? Qimirlata olmayapman. Ha, ko'p suv yutib qo'yibsan. Kemaga qaytaylik, seni davolayman inshaalloh. Kema qani? Kema ketib qolyapti. Burilib, biz tomonga qaytadi hozir. Lolo ham, Marjon ham o'z ishining ustasi. Ma, xavfsizlik halqasini kiyib ol. Ketib qolmang, qo'rqyapman. Qo'rqma, men shu yerdaman. Unga necha marta aytdim uzoqroq tur deb. O'zicha maqtanib quloq solmadi. Nega dengizchi Loloning aytganini qilmadi? Kechiringlar meni. Sovuq qotib ketyapman. Ko'zlarim yumilib ketyapti. Oldin savolimga javob berasan. Keyin issiq choy ichib uxlaysan. Marjon, achchiq choy damla. Xo'p bo'ladi hojim. Buni ustiga yopishga ko'rpa ham olib kel. Hozir janob kapitan. Ha. Xo'sh, nega dengizchining aytganini qilmadi? Dengizchi ekanini bilmabman. Men bu kishi o'zicha aytyapti deb o'ylabman. To'g'riroq, uni mensimadim. To'g'rimi? To'g'risi ha, mensimadim. O'zingcha dengizchilar kiyimini kiysam bo'ldi, men ham dengizchi bo'lib qolaman degansan-da. Tolutning takabbur qavmi ham shunday qilgan. O'zlaricha Tolutni mensimagan. Tolut ham payg'ambar bo'lganmi? Yo'q. U payg'ambar bo'lmagan. Lekin Banu Isroil payg'ambarlardan ikkitasi bilan bir paytda yashagan. Qaysi payg'ambarlar? Men buni eshitmagan ekanman. Mana, issiq qaynatma tayyor bo'pti. Mana buni yopinib olasan. Bu bola uxlasinmi, kapitan? Yo'q, uxlamayman. Menga Tolut haqida aytib bering, iltimos. Avval dengizchi Lolodan kechirim so'raysan, chunki sen uni aytganiga quloq solmading. Kechiring, amaki. Musa alayhissalomdan keyin Banu Isroil qavmi dinni mahkam tutdi. Tavrot ta'limotlarini mahkam tutgani uchun kuchli millatga aylandi. Lekin afsuski yillar o'tib, ular yana dindan uzoqlasha boshlashdi. Natijada yana zulm va adolatsizlik kuchaydi. Shuning uchun ularga Allohning g'azabi keldi. Ular uzr ham zaiflashib qolishgan edi. Yerlarning katta qismini, boyliklarini dushmanlar tortib olgan edi. Chunki ular dushmanning hujumiga qarshi chiqa olmay qolishgan edi. Nihoyat qavmning ulug'lari bu muammoni hal qilish uchun to'planishdi. Muammoni hal qilmoqchi bo'lsak, avvalo uning sabablarini aniqlab olishimiz kerak. Bu nima deganing, ey don sotuvchi? Nima demoqchisan o'zi? Aytmoqchimanki,
Biz tarqoq bo'lganimiz uchun mag'lub bo'lyapmiz. Biz bitta rahbarga ergashmadik. Dono podshohimiz ham yo'q. Menda bir taklif bor. Sizlarga o'zim podshoh bo'laman. Kim bo'l, hoy Hazraul? Sen bir podachi bo'lsang, senga hatto qo'ylaring ham bo'ysunmaydi-ku. O'zingcha, sendaqa temirchidan nima foyda? Ertadan kechgacha taqillatganing taqillatgan. Hoy, nariroq o'tir. Sendan qo'yning hidi kelyapti. Hoy odamlar. Hoy odamlar. Mana shunday tortishuvlarni deb mag'lub bo'lyapmiz. Qachon biz ham aql, inoq bo'lamiz, birodarlar? Hech qachon. Hech qachon. Janob Tolut. Ey Samon, senga ming marta aytdim, men hech qanaqa janob emasman. Men teri oshlovchiman xolos. Menga shogird tushib, mendan ish o'rganadigan bo'lsang, meni otangdek ko'rishing kerak. Xo'p bo'ladi ustoz. Chorva savdogarlarining boshlig'i siz bilan ko'rishni istaydi. Ayt kirsin. Marhamat qiling janob. Mehmonga sut olib kel o'g'lim. Men bu yerga sut ichish uchun kelmadim. Pullarim qani? Janob, meni bilasiz. Hech qachon to'lovni kechiktirmaganman. Lekin siz terining narxini juda baland aytibsiz. To'lay olmasang, sotib ham olma, tushundingmi? Endi teri oshlashni tashlab, cho'ponchilik qilmoqchimisiz? Yo'q, teri oshlashni tashlamayman. Lekin cho'ponlik ham qilmoqchiman. Shunda teri ham o'zimdan chiqadigan bo'ladi. Xudo xohlasa katta daromad olamiz. Juda dono odamsiz. Bu g'oyani qayerdan oldingiz? Otamning nasihatlarini diqqat bilan eshitganman. Tavrotni ham yaxshi o'qiganman. Ilm insonni yuksaklarga ko'taradi. Siz bilan ishlayotganimdan xursandman, janob Tolib. Aytmoqchi edimki, amakijon. Qo'ylarni vaqtida sug'orgin, ularga yaxshi qaragin. Men o'tin terib kelaman. Tushlik qilishga o'tin qolmabdi. O'sha vaqtlar qavmning ulug'lari Samuel ismli nabiyning oldiga borishdi. U chodirda namoz o'qiyotgan edi. Namozini tugatgach, salom berib qavmiga yuzlandi. Ey nabiy, Alloh sizni bizga payg'ambar qilib yubordimi? Nabiy ha dedi. Biz jabr va zulm ko'rmadikmi? Nabiy ko'rdingiz dedi. Unda nega Allohdan bizga bir podshoh yuborishni so'ramaysiz? Biz o'sha podshohning qo'l ostida birlashib, Alloh yo'lida jang qilar edik. Yerlarimizni dushmandan qaytarib olar edik. Hamma muammolarimiz hal bo'lar edi. Nabiy shunday javob berdi. Allohga duo qilib podshoh yuborishini so'rasam, u sizlarga jang qilishni buyursa, sizlar bosh tortasizlar deb qo'rqaman. Nima uchun Alloh yo'lida jang qilmas ekanmiz? Axir dushmanlar bizni o'z yurtimizdan quvib chiqarishgan. Farzandlarimiz uysiz qolgan-ku. Nabiy, Alloh so'raganingizni bersa, bu so'zingizdan qaytmaysizlarmi dedi. Nimaga qaytar ekanmiz? Qaytmaymiz. Hech qachon. Ortga qaytish yo'q. Nabiy shunday dedi. Men Allohga duo qilib sizlarga bir podshoh tayinlashini so'rayman. Uning qo'mondonligi ostida jang qila olishingiz uchun. U yana duo qilyapti. Yuringlar, uni holi qoldiraylik. Ketdik. Qo'ylar qayoqqa ketdi? Bilmayman. Ko'zim ilinib qolibdi. Uyg'onsam ketib qolishibdi. Bu mening xatoim. Men cho'ponman. Qo'ylarga men qarashim kerak edi. Gaplaringizdan battar xijolat bo'lib ketyapman. Endi nima qilamiz? Ey nabiy, men qo'y va eshaklarni boqish uchun cho'lga olib chiqqan edim. Ular yo'qolib qoldi. Qayoqqa ketganini bilmayapman. Ular haqida so'rash uchun keldim. Nabiy undan so'radi. Qo'ylaring, eshaklaringdan xavotir olyapsanmi? Ha. Nabiy, ulardan xavotirlanma, dedi. Nega ulardan xavotirlanmayin? Axir ular mening sarmoyam edi. Ularga o'zim javobgarman. Nabiy, ular otangning uyiga qaytib borishdi, dedi. Alhamdulillah.
halol mollarim yo'qolmabdi. Nabi unga, qo'ylaring haqida tashvish qilma, endi menga quloq sol dedi. Labbay hojam. Banu Isroil qavmi mendan Allohga duo qilishimni so'rashdi. Alloh bizga podshoh bersin, uning qo'l ostida Alloh yo'lida jang qilamiz deyishdi. Ha, rostdan ham bizga hammani birlashtiradigan shijoatli dono podshoh kerak. Hammamiz uning qo'l ostida birlashishimiz kerak. Siz duo qildingizmi hojam? Nabi, ha, men Allohga duo qildim. U Banu Isroilga podshoh qilish uchun seni tanladi dedi. Yo Alloh, meni ya? Nabi ha dedi. Men qanday qilib podshoh bo'laman? Bir kambag'al teri oshlovchi bo'lsam. Nabi dedi. Allohning irodasi shu. O'zingni jangga tayyorla dedi. Xo'p bo'ladi. Ertasi kuni Banu Isroil qavmining ulug'lari yana Samuel payg'ambarning huzuriga kelishdi. Nabi shunday dedi. Alloh sizlarga podshoh qilib Talutni yubordi. Talut? Bizning podshohimiz Talut bo'ladimi? Podshohlikka undan ko'ra o'zimiz haqliroqmiz-ku. Qanday qilib u bizga podshoh bo'ladi? Nabi, nima uchun podshohlikka undan ko'ra o'zimiz haqliroqmiz deb o'ylayapsiz dedi. Chunki biz boy badavlat odamlarmiz. Ularning kiyimlariga qarang, boshdan oyoq yirtiq yamoq bo'lib yotibdi. Nabi, podshoh bo'lish uchun boylik yoki kambag'allik kerak emas. Podshoh bo'lish uchun odamlarni boshqara olish kerak xolos dedi. Boshqarish qobiliyati deysizmi? Qanaqa qobiliyat? Nabi shunday dedi. Talutda ilm va qobiliyat bor. Shuning uchun Alloh taolo uni sizlarga podshoh qilib tanladi. Biz sizga ishonamiz, ey Nabi. Lekin bu xalqning eng sharafli, kibor zotlari bizmiz-ku. Buni qanday esdan chiqarishimiz mumkin axir? Nima uchun Alloh bizni qo'yib uni tanladi? Talutdan boshqa odam yo'q ekanmi? Nabi shunday dedi. Hammasi Allohning ixtiyorida. Unga bo'ysunishga majburmiz. Men Allohga bunday savol berishga haqli emasman. Nima uchun Alloh bizni emas, uni tanlaganini so'rashga ham haqqimiz yo'qmi? Alloh Talutni ilmi tufayli sizlardan afzal qildi. Alloh unga kuch-quvvat ato qilgan. Ey odamlar, Allohning men va sizlar uchun ixtiyori shunday ekan. Sizlar bo'lsa meni podshohlikka loyiq emas deb tortishmoqdasiz. Axir Jolut yurtingizni tortib olgan, boyliklaringizni o'g'irlagan, endi esa sizlarni yo'q qilish uchun qo'shin tayyorlab turibdi. Yurtingizga Jolut xavf solib turibdi axir. Kelinglar, Nabiydan bu narsani so'ramaydik. Axir kelishib oldik-ku. Payg'ambar Samuildan buni so'ramagan edim. Talutning podshohligiga ishora qiladigan birorta belgini ko'rsatsin deymiz deb kelishdik-ku. Alloh uni podshohlikka tanlaganini isbotlaydigan mo'jiza, oyat belgi ko'rsatsin dedik, to'g'rimi? Sekinroq gapir. Chodirda o'tirgan nabiy hazratlarini bezovta qilyapsan. Meni kechiring, hojam. Biz Talut haqida gaplashayotgan edik. Bu yerda biror xato bo'lmadimikin deb o'ylab qoldik. Uzr, hojam, biz xato demoqchimas edik. Shu anglashilmovchilik bo'lmadimikan? Talutni bizga podshoh qilib, Allohning o'zi tanlaganiga qanday ishonch hosil qilamiz? Buning to'g'riligini isbotlaydigan biror mo'jiza ko'rsatsin. Nabiy shunday dedi. Ertaga ibodatxonaga boringlar. Ahd tobuti keladi. Ahd tobuti deysizmi? Uni o'g'irlab ketishgan bo'lsa, qanday qilib keladi? Qanaqasiga? U juda uzoq qishloqda. U yerga borib kelish bir necha kunlik yo'l axir. Ahd tobuti kelishi mumkin emas. Kelmasa, Talutni tan olmaymiz. Boshqa podshoh bersin deymiz. Ular ham o'ldimi? Ha, har kuni kimdir o'lyapti. Sababi esa noma'lum. Ibodatxonaga kirsak bir necha odam o'lib yotgan bo'ladi. G'alati ishlar bo'lyapti. Katta butlar qo'ygan joyimizdan qulab tushgan bo'ladi. Qulaganda ham boshqacha. G'alati qulagan, boshi bilan yustiban holda yerga yiqilgan. Ibodatxonada ahd tobuti turibdi. Lekin shunga qaramay odamlar ibodatxonamizga kirishdan qo'rqib qolishdi. Sizga bir gap aytaymi? Ha, ayt. Boshimizga kelayotgan hamma baloga sabab mana shu ahd tobuti menimcha. To'g'ri aytasan.
Onu o'g'irlaganimizdan beri boshimiz baloga qoldi. Keling, uni ibodatxonadan chiqarib tashlaylik. Qutulaylik shu dardisardan. U rosa og'ir-ku. Qana qilib qutulasan? Aravaga solib, ikkita baquvat buqa bilan tortib, cho'lga olib chiqib tashlaymiz. Xo'sh, nima deysiz shunga? Axtobuti kelmaydi deganmidim sizlarga? Menimcha bu yerda bekorga vaqt o'tkazyapmiz. Nabiyning oldiga borib, Allohga duo qiling deb so'raylik. Alloh bizga boshqa haqiqiy podshoh tanlab bersin. Ye, osmonga qaranglar. Mehribon va rahimli Allohning ismi bilan. Nabiy ularga Alloh sizlarga Tolutni podshoh qilib tayinladi dedi. Ular u qayoqdan ham bizga podshoh bo'lsin. Axir podshohlikka undan ko'ra biz haqliroqmiz. Qolaversa uning mol dunyosi ham ko'p emas deyishdi. U dedi: "Uni sizlarga Allohning o'zi tanladi. Uni ilmda, jismda ziyoda qildi. Alloh podshohlikni kimga xohlasa, o'shanga beradi. Alloh qamrovi keng, biluvchi zotdir." Baqara surasi 247-oyat. Ah, tobuti nima? Uning ichida nima bor edi? Buni ertaga aytib beraman, inshaalloh. Hozir esa uxlaydigan payt bo'ldi. Iltimos, aytib bera qoling. Tolut qamiga o'xshab o'jarlik qilmagan. Uxlaydigan payt bo'ldimi, uxlash kerak. Intizomga rioya qilishni o'rgan. Amringiz bosh ustiga, kapitan. Yaxshi yotib turinglar. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimon Iskandar Ashurov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamiyev. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Sabek Maslonov va Behzod Muhammadkarimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akrom. Ma'mur Ahror Yahyov. Beshinchi voqea, ikkinchi qism. Tolut bilan Jolut qissasi. Kapitan, men siz bilan ishlashga qaror qildim. Nega indamayapsiz? Nima deyishim kerak? Mendan so'ramasdan o'zingcha qaror qilibsan. Uzr, siz bilan ishlagim kelyapti demoqchi edim. Menga kemani boshqarishni o'rgating. Jiddiy aytyapsanmi? Ha, jiddiy. Ortimdan yur.
Menga ishonsangiz bo'ldi, kapitan. Nima aytsangiz indamay qilaman. Har qanday ishni bir marta ko'rsam, bir pasta o'rganib olaman. Shu yerda turib, chambarakka qarab tur. O'ng tomonga burilsa, o'ng qo'lingni ko'tarasan. Chap tomonga burilsa, chap qo'lingni ko'tarasan. Tushundingmi? Ha, tushundim. Juda oson ekan-ku. Chambarak qimirlamay, agar o'rtada tursa, men nima qilay? Ayting, kapitan. Hech narsa qilmay, qimirlamay turaverasan. Hech qaysi qo'lingni ko'tarmaysan. Ziyod, qalaysan? Doim tinmay yugurib o'ynab yurarding-ku. Senga nima bo'ldi? Xalaq bermanglar, men ishlayapman. Nima ish qilyapsan? Boshqaruv chambaragini kuzatyapman. O'ngga yoki chapga harakat qilsa, kapitanga xabar berishim kerak. Kapitan uning harakat qilishini shundoq ham biladi-ku. Axir chambarakni uning o'zi buradi-ku. To'g'rimi, bolakay? To'g'ri. Kapitan meni ustimdan kulibdi-da. Hoy, kapitan! Meni eshityapsizmi, kapitan? Nima deysan? Sizga tushunmayapman. Nega biror foydali ish aytmasdan meni bekor turg'izib qo'ydingiz? Nima desangiz ham indamay qilaman dedim-ku. Shuni tekshirmoqchi bo'ldim. Sen esa bu sinovdan o'ta olmading. Joyingni ruxsatsiz tashlab ketding. Bu birinchi xato. Boshqa xato ham qildimmi? Ha, qilding. Kemadagi har bir dengizchi o'zicha ish qilsa tartib buzilib, hammamiz suvga cho'kib ketamiz. Bu yerda esa men kapitanman, sen emas. Bilib qo'y. Xuddi shunday. Meni kechiring. Qanday xato qilganingni tushundingmi? Ha, hojam. Jazo olishga tayyormisan? Tayyorman, hojam. Tushlik ovqat uchun mana bu sabzavotlarni archib, tozalab qo'y. Ovqat bugun rosa shirin bo'pti-mi, a? Sen o'zi har doim shunaqa deysan. Lekin rostdan ham bugun ovqat zo'r bo'pti. Chunki uni tayyorlashga do'stimiz Ziyod yordam berdi. Mendan xafa bo'lmagan bo'lsangiz, podshoh Tolut qissasining davomini aytib bering. Yaxshi. Nima deyotgan edik? Ovqat shirin bo'pti degan edik. Yomon ochofatsan-da. Men hikoyaning qayerda to'xtaganimizni so'rayapman. Odamlar, Allohga duo qiling. Bizga podshoh tayinlab bersin deb. Nabiydan iltimos qilgan joyga. Bu joydan o'tgandik. Alloh ularga Tolutni podshoh qilib tayinladi, lekin ular uni pisand qilishmadi. Uni podshohlikka munosibligini isbotlash uchun dalil talab qilishdi. Keyin ular o'g'irlatib qo'ygan ahd tobuti keldi. Siz menga ahd tobuti nima ekanligini hali aytmadingiz. Ahd tobuti Banu Isroil qavmining kuch-quvvati va haybatining ramzi bo'lgan. Ular bu sandiqni dushman ustidan g'alaba qozonish uchun janglarga olib borishardi. Nima uchun bu sandiq ularning haybat ramzi bo'lgan? Chunki ular uning ichida Tavrot sahifalarini, Muso va Xorun alayhissalomlardan qolgan yodgorliklarni saqlashardi. Keyin o'sha tobut keldimi? Qanday qilib tobut osmonda uchishi mumkin? Qaranglar, u pastga tushyapti. Meni kechiring, saxovatli nabiy. Siz to'g'ri aytgan ekansiz. Ey nabiy, tobutni ochib ichidagi narsalarni ko'rsak bo'ladimi? Nabiy ruxsat berdilar. Bo'la qolinglar. Qaranglar, Muso va Xorun alayhissalomdan qolgan narsalar qanday bo'lsa shundayligicha turibdi. Mana bu taom man. U hech qachon aynimaydi, uni hozir ham yesa bo'ladi. Bu Tavrot yozilgan sahifalar. Yo Alloh, hech qachon hozirgidek rohat his qilmagan edim. Alloh ahd tobutini qaytarib berib bizga buyuk ikrom ko'rsatdi. Endi shukr qilib unga amal qilishimiz kerak. Dushmanga qarshi jangga tayyorgarlik ko'rish kerak. Qo'shinni tezroq tayyorlanglar. Askarlarni mashq qildirishni boshlanglar. Askarlarni mashq qildirishga ko'p vaqt ketadi. Unda chet eldan mohir jangchi askarlar olib kelaylik. Ular nima uchun jang qilishadi? Albatta, pul uchun. Unday bo'lsa, podshoh Jolut ularga ko'proq pul bersa, bizga qarshi jang qilishadi-ku. To'g'ri. Bu chalkash ish. Hay odamlar, fikrlaringizni eshitdim. Sizlar bilan maslahat qildim.
endi qarorimni eshitinglar. Men oddiy dehqonlar, choponlardan qo'shin tuzaman. Dehqonlar, choponlar nega? Hech qanday e'tiroz qabul qilinmaydi. Ular eng munosib jangchi bo'lishadi, chunki yo'qotilgan yerlarini, chorvalarini dushmandan qaytarib olish uchun jang qilishadi. Ertaga qo'shin tayyorlashni boshlaymiz. Hazrat oliylari, mana bu yangicha nayzani sinab ko'rmaysizmi? Mana shu nayzadan bittadan olinglar. Mana bu xurmo daraxtini nishonga olinglar. Mana yangi nayzaning yaxshiroq ekanini ko'rib qo'yinglar. Ishongim kelmayapti. Hamma har xil-ku. Kimdir nayzani kuchliroq otishi mumkin, kimdir unchalik emas. Nayzalarni almashtirib yana otib ko'ringlar. Ko'rdingizmi, Hazrat oliylari? Ha, endi to'liq ishonch hosil qildim. Mana shu nayzadan 80 mingta askar uchun nayza yasanglar. Hammasi joyida. Lekin bu yetarli emas. To'xtanglar, nima taklif qilasiz, Hazrat oliylari? Otda ham, piyoda ham, qalqon bilan ham, qalqonsiz ham mashq qilish kerak. Axir, qalqonsiz mashq qilish juda xavfli-ku. Mashqda qiyin bo'lsa, jangda oson bo'ladi. Podshoh Tolut, sizga mening bir shikoyatim bor. Hay, narroq tur. Ruxsat ber, gapir. Nima demoqchi eding? Bemalol ayt. Hazrat oliylari, meni ham shu qo'shinga qo'shib qo'ying. Jang qilishni bilasanmi? Yo'q, ammo juda yaxshi oshpazman. Boshqa hunarim yo'q. Yaxshi, seni qo'shinga olamiz. Har qanday qo'shinning askari yaxshi ovqatlanishi kerak. Sening vazifang qo'shinga yetarli, to'yimli ovqat qilib berish bo'ladi. Hojam, ancha yo'l yurdik. Biroz dam olsak bo'lardi. Bilaman, qo'shinga tezroq yurishsin. Tezroq deysizmi? Axir ochlikdan, issiqdan o'lay deyapmiz-ku. Biroz dam olsak yaxshi bo'lardi. Hojam, dushman dam olishga fursat bermaydi. Qiyin vaziyatga sabr qilishni o'rganishimiz kerak. Axir suvimiz tugadi-ku. Bilaman. Ataylab shunday qildim. Chanqab ketdim. Kimda suv bor? Jim bo'l. Mening oldimda suvni tilinga olma. Shu yoshda issiqqa, tashnalikka qanday chidayapsiz? Bir boshqa bir o'lim. Qancha qirg'in bo'lsa ham, ajali yetgan o'ladi. Vatanni himoya qilib o'lish har bir inson uchun buyuk sharafdir. Menimcha, biz sahroda adashib qoldik. O'lgim kelmayapti. Ey Musa va Xorunning Robbi, bizga yordam ber. Meni ma'zur tuting. Bu sarobmi? Yo'q, rostdan ham suv ko'rinyapti. Qarang, hojam, daryo. To'xtanglar. Bu daryodan ichmanglar. Nega? Suvi top-toza ekan. Chanqoqdan o'lay dedik-ku axir. Buyrug'imni eshitinglar. Men qo'mondonman. Hech kim bu daryodan suv ichmasin. Bu daryo biz uchun Allohning sinovi. Kim undan ichsa, mendan emas. Kim undan ichmasa, u mendan. Faqat qo'lingiz bilan bir xoplam ichishga ruxsat. Qo'l bilan faqat bir xoplam dedim. Undan ortiq ichmanglar. To'xtay olmaymiz. Suv rosa shirin ekan. Menga podshoh buyurdilar. Men bu suvga qo'limni ham tekkizmayman. Meni kechiring, hojam. Hech ham sabr qila olmayapman. Bo'ldimi? Qani? Ketdik. Podshoh bizga ishora qilyapti. Askarlar, to'xtanglar. Daryodan suv ichganlar chap tomonga o'tsin. Qolganlar esa o'ng tomonga o'tsin. Sen daryodan suv ichding-ku? O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Suv ichganlar tomonga o't. Men sizni yordamchingizman. O'ng qo'lingizman, Hazrat oliylari. Buyruqni eshitdingmi? Suv ichganlarning oldiga bor. Qo'rqma. Shuncha odamni jazolamasa kerak. Sizlarni qo'shindan haydayman. Qaytib ketaveringlar. Askarlar olg'a.
Qaniydi o'sha suvdan ichmagan bo'lsam, qaniydi podshoh Talutga itoat qilgan bo'lsam. U ahmoq ekan. Sahroda issiqdan o'lay deb turgan odamlarga qanday qilib suv ichmanglar deyish mumkin. Hoy, uni haqorat qilma. Bu buyruqda bir hikmat bo'lsa kerak. U seni qo'shindan haydadi. Sen nega uni oqlayapsan? Men hojam Talutni yoshligimdan bilaman. U paytda oddiy teri oshlovchi cho'pon edi. U donishmand odam. Biz bilmagan narsalarni biladi. Qanday qilib Talut haqida menga ko'proq gapirib ber? U falakiyot ilmini ham biladi. Yulduzlarga qarab yo'l topa oladi. U donishmand odam. Hozirgiga o'xshab osmon to'la bulut bo'lsa-chi? Agar siz aytganday bo'lsa, shamolning yo'nalishiga, daraxtning atrofida to'plangan qum uyumlariga qarab biladi. U juda xavfli odam ekan. Assalomu alaykum, buyuk podshoh Jalut. Xush kelibsan, josusam Rus. Nima uchun Talut qo'shinidagi joyingni tark etding? Sizga qimmatli xabar olib keldim. Juda ham muhim xabar. Gapir. Jazirama issiqda, suvsiz sahroda uzoq yo'l yurib, rosa tashna bo'ldik. Zo'rg'a daryoning oldiga yetib kelsak, u bo'lsa suv ichmanglar deb buyurdi. Kim quloq solmay suv ichgan bo'lsa, qo'shindan haydadi. Juda kuchli qo'mondon ekan-ku. U bilan qancha odam qoldi? Boshida 80 ming askar bor edi. Daryodan suv ichganlar 76 mingdan ko'proq ekan. Xullas juda kam odam qoldi. Lekin eng chidamli, qo'mondonga sodiq, chanqasa ham nafsiga qarshi tura oladiganlar qoldi. Podshoh Talutning o'zi haqida boshqacha bir ma'lumot bor. Nima bilsang aytaver. Uning zakovati o'tkir, baquvvat, nihoyatda ilmli odam, lekin haqiqiy jangchi emas. Jangchi emas. U oddiy teri oshlovchi edi. Cho'ponlik ham qilardi. Hech qachon yakka kurashni yoki jang qilishni o'rganmagan. Demak, qo'mondon aqlli odam, lekin haqiqiy jangchi emas. Juda kerak gaplar ekan. Ha, judayam. Hoja, menga mukofot bermaysizmi? Og'irliging qancha bo'lsa, shuncha oltin beraman. Hazrat oliylari, qayerga ketyapmiz? Kutib turinglar. Qo'y oshpaz nayzangni menga ber. Askarlarga ayt, biroz dam olishsin. Xo'p bo'ladi, hazrat oliylari. Hoy askarlar, biroz dam olarkansizlar. Meni ma'zur tuting, hazrat oliylari. Nima uchun nayzani yerga suqdingiz? Shamolning yo'nalishini ko'rmoqchiman. Hazrat oliylari, biroz oldin nayzaning soyasi mana bu yerda edi. Quyosh harakatlanib, soya mana bu joygacha siljibdi. Soyaning boyagi joy bilan hozirgi joy o'rtasida chiziq chizsak, sharq va g'arb qaysi tomondaligini bilib olamiz. Tushundim. Tushundim, hazrat oliylari. Birinchi nuqta g'arbni ko'rsatadi. Ikkinchi nuqta esa sharqqa qarab turibdi. Unday bo'lsa, Jalut va uning qo'shini qayerdaligini aniqlay olamiz, shundaymi? Ha. Allohning izni bilan ertaga tongda yetib boramiz. Hoy askarlar, bahaybat odamlar qo'shini, dushmanni barbod qilish fursati keldi. Jangga! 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 Ularni hozir barbod qilsak, keyin jang qila olmay qolishadi. Kim bir askarni o'ldirsa, yeri va mol-mulkining 2 barobari beriladi. Jangga! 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 Bahaybat odamlar yurtiga yaqin turibmiz. Dushmandan qo'rqmanglar. Qo'rqsangiz, jang boshlanmasdanoq mag'lub bo'lasiz. Biz g'olib bo'lamiz. Biz yengamiz. Shu yerda tunab, erta tongda hujum boshlaymiz. Bizga o'zining payg'ambarlari Ibrohim, Yaqub, Muso va Qorun alayhissalomlarni yuborgan yolg'iz Allohning o'ziga ibodat qilaman. Hojim, nima uchun ovozingiz g'amgin? Qo'shinni mudofaa qilish, askarlarimga yaxshi namuna bo'lish uchun jang qilish mahoratini o'rganaman deb o'ylagan edim. Siz biz uchun oliy namunasiz. Bizning qo'mondonimizsiz va Alloh bizlarga yuborgan podshohsiz. Nusratni, g'alabani faqat Alloh beradi. To'g'ri aytasan. Oson hazm bo'ladigan, yengilroq ovqat qil. Askarlar jangdan oldin yeb olishsin. Qarang, ular juda kam qoldi, hazrati oliylari. Ha, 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 ha.
Bu jang kutganimizdan ham osonroq bo'ladi. Askarlar, sobit turinglar. Unutmanglar, sizlar Alloh yo'lida jang qilyapsiz. Vataningizni, oilangizni, farzandlaringizni, or-nomusingizni himoya qilish uchun jang qilyapsiz. Ular juda ko'pchilik ekan, hatto quyoshni to'sib qo'yishyapti. Lekin ular quyoshni nurini to'sa olmaydi. Biz haq tomondamiz. Allohning izni bilan ularni yengamiz. Qanday qilib? Ularning ko'pligini ko'ryapsanmi? Jalutga uning bahaybat askarlariga qarshi chiqishga kuchimiz yetmaydi. Yo'q, qancha kam sonli jamoalar Allohning izni bilan katta jamoalardan ustun kelgan. Alloh sabr qiluvchilar bilan birga hujumga tayyorlaning. Ularga qilich solib, suyaklarini maydalab tashlanglar. Mehribon va rahmli Allohning nomi bilan. Tolut lashkari bilan chiqib shunday dedi: Alloh sizlarni mana shu daryo bilan sinamoqchi. Kim undan ichsa, mendan emas. Kim undan ichmasa, mendandir. Faqat qo'lingiz bilan bir ho'plam ichsangiz ruxsat. Hamma suvdan ichdi. Ozgina askarlargina ichmadilar. Tolut va u bilan birga iymon keltirganlar daryodan o'tgach, Jalut va uning askarlari bilan jang qilishga kuchimiz yetmaydi deyishdi. Oxiratda Allohni ko'rishga iymon keltirganlar qancha kam sonli jamoalar Allohning izni bilan katta jamoalardan ustun kelgan. Alloh sabrlilar bilan deyishdi. Baqara surasi 249-oyat. Keyinchi nima bo'ldi? Zolim Jalut g'alaba qildimi? Shoshma Ziyod, bandargohga yetib keldik. Kemadan tushishga tayyorlaninglar. Tolutchi, jang nima bilan tugadi? Eson-omon sohilga tushib, ota-onangni topgunimizcha ular kutib turishadi. Hikoyaning qolganini ertaga ota-onangni oldiga borganda aytib beraman. Inshaalloh. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimon Iskandar Ashurov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Sabek Maslonov va Behzod Muhammadkarimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Video muhandis Muhammad Solih Akrom. Ma'mur Ahror Yahyo. Altıncı vakiye, üçüncü kısım. Tolut bilen Jalut kıssası. Kerak, Ziyod. Hali bu taxtachalarda yurishga o'rganib ketasan.
Lolo bilan Marjonni kutamizmi? Yo'q, ularning ish ko'p. Unday bo'lsa ketdik, ota-onamni qidiraylik. Bandargohning eng keksa ishchisidan so'raymiz. Assalomu alaykum, salomatmisiz qadirdon? Va alaykum assalom. Keling, kapitan. Ko'rishmaganimizga, ajoyib hikoyalaringizni eshitmaganimizga ham ancha bo'libdi. Avval menga aytchi, mana shu bandargohda bir necha kun oldin bir sahroyi odamni ko'rmading? 50 yildan ko'proq umrim dengizda o'tdi, lekin birorta sahroyi odamning kemaga minganini ko'rmaganman. Ko'rmaganingiz aniqmi, amaki? Aniq, bolam. Sahroylar dengiz kemasi, tuyada yurishni yaxshi ko'rishadi. Tushundim, rahmat sizga. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, do'stim. Balki ular kelgan bo'lsa ham, lekin bu kishi ko'rmagandir. Yur, boshqalardan ham so'raylik. O'zi bu kichik bandargoh degan edim-ku. Odatda kemalar bunday kichik bandargohlarda to'xtamay o'tib ketishadi. Ha, shunday degan edingiz. Ota-onangdan xavotir olyapsanmi? Endi ularni ko'ra olmayman deb qo'rqyapman. Inshaalloh ular bilan ko'rishasan. Doim yaxshi gumonda bo'lish kerak. Tolutning qo'shinidagi askarlar shunday bo'lishgan. Ular kuchli dushmandan qo'rqmay, noumid bo'lmay, o'lim bilan yuzma-yuz kelishgan. Ha, ularning haqiqiy iymon keltirganlari qanchadan qancha osonlik guruhlar Allohning izmi bilan ko'p sonlik guruhlardan g'olib kelgan deyshgan. Ha, oyatning davomi nima edi, aytchi? Alloh sabrlilar bilandir. Ha, to'g'ri. Alloh sabr qilganlarga yordam beradi. Odamlar mana shu haqiqatni to'g'ri anglab yetsa, ularni Alloh taologa yaqin qiladigan sinovni yaxshi ko'rgan bo'lishardi. Tolut bilan Jolut hikoyasining davomini qachon aytib berasiz? Xohlasang, hozir ham aytib berishim mumkin. Mayli, ayting. Xullas, podshoh Tolut qo'shini bilan jazirama sahroda ketayotgan edi. Askarlarning quvvati va sabr toqatini sinash uchun ularga daryodan suv ichmaslikka buyruq berdi. Ammo ko'pchiligi buyruqqa bo'ysunmadi. Shuning uchun Tolut ularni qo'shindan haydadi. Sabr qila olganlarni esa Jolutga qarshi jangga chorladi. Hojam Jolut, fursat keldi. Buyuring, hujumga o'tsin. Ularni yer bilan yakson qilib tashlaymiz. Ish qilib jangda Tolut yengib qo'ymasa edi. Tolut ular uchun kuch-quvvat ramzi. Mana shu bir hovuch askarlardan qo'rqyapsizmi? Ha, Amruz. Ularning yarim kuch-quvvati qo'mondonining hikmatida, qolgan yarmi esa askarlarining iymonida, biz haq yo'ldamiz degan e'tiqodida. Unda nima qilamiz, hojam? Avval Tolut bilan gaplashaman. Podshoh Jolutni bir o'zi biz tomonga kelyapti. Balki u bekorga qon to'kilmasin deb yerlarimizni jangsiz topshirmoqchidir. Bunday deyishiga unchalik ishonmayman. Lekin urush qoidasiga ko'ra, men ham uning oldiga chiqib, u bilan uchrashishim kerak. Sen cho'pon Tolutmisan? Ha, o'sha cho'pon Tolutman. Alloh meni haqlarini o'z egalariga olib berishim uchun tanlab oldi. Gapni qoyillatar ekansan. Jangda ham shunaqamisan? Meni bu gaping bilan sira qo'rqitolmaysan. Fikrimdan ham qaytara olmaysan. Men bilan yakkama-yakka jangga chiqasanmi? Agar meni yutsang, hamma seni maqtaydi. Men bu yerga maqtanish uchun kelganim yo'q. Unda nima uchun kelding? Bu yerlarni o'z egalariga qaytarib, tinchlik o'rnatish uchun. Sen bilan gap talashib o'tirishga vaqtim yo'q. Men esa sahroni sen yalangoyoqlarning qoniga bo'yash uchun keldim bu yerga. Shuncha begunoh odamlarning qonini to'kkani yetmaydimi? Senga tinchlik kerak bo'lsa, senga yoqadigan bir taklifim bor. Qani, aytchi. Men bilan yakkama-yakka jang qilib ko'r. Yoki o'rningga odamlaringdan eng kuchlisini tanla. Agar men yengsam, yerlaring meniki bo'ladi. Bu yerda faqat men podshoh bo'laman. Agar mag'lub bo'lsang-chi, ey Jolut. Bu ham xayoldan boshqa narsa emas. Lekin mabodo yengsang, mayli. Mol-mulkim senga bo'ladi, cho'pon.
yerlarni egalariga qaytib berasan. Nima deysan? Roziman. Allohning aytgani bo'ladi. Men bilan yakkama-yakka chiqadigan xohlagan paytda kelsin. Men tayyorman. Nima deyishni ham bilmay qoldim, hazrat oliylari. Jolit bilan yakkama-yakka jang qilish juda xatarli. Lekin qilsa arziydigan ish. G'olib kelgan odam ko'p narsani qo'lga kiritadi. Hamma askarlarga xabar beringlar. Kim Jolut bilan yakkama-yakka jang qilsa va uni o'ldira olsa, podshohlikning yarmi uniki bo'ladi. Qizimni ham unga nikohlab beraman. Mendan keyin podshoh o'sha odam bo'ladi. Xo'p, bo'ladi, hoja. Eshitdik va itoat qildik, podshoh Jolut. Kechadan beri hech narsa yemadingiz, hojam. Yeyishga biror taom tayyorlaymi? Nima deysiz? Yo'q. Rahmat. Bir narsa so'rasam maylimi, hojam? Nima uchun bunchalar g'amginsiz? Bu zolim podshohni o'z qo'lim bilan o'ldirmoqchiman. Lekin u bilan jangga eng kuchli askar, yakkama-yakka kurashda eng mohir odam chiqishi kerak. Bizlarga hakim va kamtarin podshoh bergan Alloh subhanahu va taologa hamdlar bo'lsin. Yo'q, rost aytayapsizmi? O'z quloqlarim bilan eshitdim, Samun. Podshohning qiziga uylanadi, undan keyin podshoh bo'ladi dedimi? Ha, podshohlikning yarmi uniki bo'ladi. Oh, qaniydi, o'sha jangchi men bo'lsam. Ay, Davud, bo'la qol, ovqat tayyorla. Sen eng kichigimizsan. Kichiklar har doim kattalarning aytganini qilishlari kerak. Davud alayhissalom akalariga itoat qildi. Akalari Tolutning e'loni haqida gaplashib o'tirar, u esa ularning xizmatini qilar edi. Lekin Jolut biror marta yakkama-yakka kurashda yengilmagan. Uning bir o'zi butun bir qo'shinni yenga oladi. Qanday qilib bir kishi unga qarshi urushadi? Chiqqan odam bekordan bekorga o'lib ketadi. Davud, ovqatni olib kelmaysanmi? Senga nima bo'ldi? Hojam, bir yigit Jolut bilan yuzma-yuz jangga chiqaman deyapti. Yo'q, chaqir tez. Lekin hazrat oliylari. Nima? U menimcha jangchi emas. Aytmoqchimanki, tezroq gapir. Nima demoqchisan? 16 yashar bola ekan. Ozg'ingina. Akalari bilan cho'ponlik qilar ekan. Ismi esa Davud, hojam. Mayli, chaqiraver, gaplashaychi. O'zim ham cho'pon bo'lganman-ku. Boshimdagi mana bu toj bilan tug'ilmaganman. Hozir olib kiraman, hazrat oliylari. Qani, kiraver, hoy yigit. Yuzidan nur yog'ilib turibdi ya. Senga rahmim kelyapti, o'g'lim. Bekorga o'lib ketasan. Davud alayhissalom, Allohning taqdiridan qochib bo'lmaydi dedi. To'g'ri aytasan, o'g'lim. Mayli. Mana mening qilichim, qalqonimni ol. O'zimning qurolim bor deysanmi? Qanaqa quroling bor? Davud alayhissalom, men mana shu qurol bilan ov qilaman. Allohning izni bilan mening qurolim mana shu bo'ladi, dedi. Men uni hamma joydan qidirdim. U ov qurolini olib g'oyib bo'ldi. Hayronman, Davud qayerga ketdi ekan? Jolut bilan yakkama-yakka jang qilish haqidagi gaplarimdan ta'sirlandimikan? Shunaqa shekilli. Bilasiz-ku, u qo'rqmas, dovyurak yigit. Lekin bu safargi jang juda xatarli bo'ladi. Bekorga o'zini o'zi o'ldiradigan bo'ldi. U bizning ukamiz, uni biz himoya qilishimiz kerak. Uni qaytarish kerak. Tezroq borib uni qaytarmasak, ukamizdan ayrilib qolamiz. Jolut bilan jang qilmoqchi bo'lgan yigitni ko'rmadingizmi? U bilan jang qilaman degan yigitlar juda ko'p-ku. Qaysi birini aytayapsiz? Past bo'yli, ko'zlari ko'k, sochlari siyrak yigit. Menimcha, u birinchi bo'lib jangga chiqdi. Ya Alloh, ukamizdan ayrilibmiz. Jim bo'linglar, jang boshlandi. Mana, Jolut yaqinlashib kelyapti. Uni qanday qilib to'xtatamiz? Qani anavi yigit, nega kelmadi? Shoshma, kimsan? Saxovatli nabiy, men Davudman dedi. Ozg'in nimjon bola ekansan. Mayli, senga rahim qilaman. Sen borib ayt, o'rningga boshqa tuzukroq odam chiqsin.
Davud alayhissalom Allohning izni bilan men seni o'ldiraman dedi. Juda mag'rur bola ekansan. Ketaver dedim senga. Davud alayhissalom seni o'ldirmaguncha qaytmayman dedi. Hozir kimligimni ko'rsatib qo'yaman. Davud alayhissalom bir toshni olib, uni palaxmonga joyladi. Allohga duo qilib qo'ydi. Tosh Jolutning boshiga tegib, uning boshini yordi. Jolut shu zahoti jon berdi. Jolut o'ldi. Biz g'alaba qozonamiz. Olg'a! Jangga! Biz g'alaba qozonamiz. Bilamiz! Jangga! Jangga! Qarta bo'linglar! Bizlarga nusrat bergan, yerlarimizni o'zimizga qaytargan, Jolutdan xalos qilgan Allohga hamdlar bo'lsin. Suyunchi! Suyunchi! To'xtanglar, oldin gapingiz rost ekanini bilishim kerak. Biz rost aytyapmiz. Rost aytyapmiz. Rost aytyapmiz, hocham, rost aytyapmiz. Qanday qilib bir vaqtning o'zida hammangiz Jolutni o'ldirishingiz mumkin? Janob, uni men o'ldirdim. Mana buning dalili. Bu nima? Bu Jolutning bosh kiyimi. Buni hamma biladi. Mana men uning kiyimini olib keldim. Uni faqat o'ldirgan odamgina qo'lga kirita oladi. Qaysi biringiz to'g'ri so'zlayapsiz? Men. Yo'q, men. Hazrati oliylari Tolut, ular ikkisi ham yolg'on gapiryapti. Mana men uni o'ldirganimga hujjat keltira olaman. Menda Jolutni bosh barmog'i bor. Uni o'ldirganimga dalil bo'lish uchun kesib olgandim. Sendan oldin yettitasi kelib, Jolutni bosh barmog'ini olib kelgandi. Qanday qilib Jolutda yettita bosh barmoq bo'lishi mumkin? U oddiy odam emas edi. Yolg'onni bas qiling. Bo'lmasa hammangizni zindonga tashlayman. Alloh nusrat bergandan keyin ham qanday qilib yolg'on gapirasizlar? Haqqingiz bo'lmagan narsaga qanday qilib egalik qilmoqchisiz? Mulkimni faqatgina Jolutning boshini olib kelgan odamgagina beraman. Hazrati oliylari, jangchi Davud keldi. Bu nima? Podshoh Jolutning boshi, Hazrati oliylari. Uni dovyurak jangchi Davud o'ldirdi. Sen mendan keyin odamlarga adolat qilishga haqlisan. Qizimni senga nikohlab berish, podshohlikni sen bilan bo'lishish men uchun sharaf, Davud. Bu xushxabarni butun mamlakatga e'lon qilinglar. Yur Zamun, ukamiz, payg'ambarimiz, podshohimiz Davud alayhissalomni ziyorat qilib kelamiz. Unga ish buyurib yurgan paytimizni eslasam, uyatdan xijolat bo'lib ketaman. O'tgan ishlarni unut. Ukamiz bizni kechirib yuborgan. Chunki payg'ambarlarning qalbi doim yaxshilik, muhabbat va af etishga to'la bo'ladi. Uning hukmronligida bu yerlar qanday o'zgarib ketdi-ya? Hatto osmondagi qushlar ham Davud alayhissalomni yaxshi ko'radi. Davud ularning tilini ham biladi. Bo'la qol. Tezroq yur. Kech qolamiz. Ukamiz farzandlik bo'libdi. Borib tabriklab kelaylik. Chaqaloqning ismi nima ekan? Unga Sulaymon deb ism qo'yishibdi. Alloh ikkovga ham barokat bersin. Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan. Jolut va uning askarlariga duch kelishganda, Robbimiz ustimizdan sabr yog'dirgin, sobit qadam qilgin va kofir qavmlarga ustidan nusrat bergin, dedilar. So'ng Allohning izni bilan ularni yengdilar. Davud Jolutni o'ldirdi. So'ngra Alloh unga podshohlik va hikmat berdi. Xohlagan narsalarini o'rgatdi. Alloh ba'zi odamlarni ba'zilari bilan daf qilib turmasa, yer yuzi buzilib ketgan bo'lar edi. Lekin Alloh odamlar uzra fazl sohibidir. Buyuk Allohning kalomi haqdir. Davud alayhissalom ushbu qissaning qahramoni va sayyidimiz Hakim Sulaymon alayhissalomning otalari bo'ladilarmi? Ha, ikkovlari ham podshoh va payg'ambar bo'lishgan. Alloh ularga buyuk saltanat ato qilgan. Davud alayhissalom ana shunday dovyurak bo'lgan ekanlar. Ha, u zot dovyurak bo'lganlar. Bizga nusrat faqat Allohdan bo'lishini ko'rsatib qo'yganlar. Davud alayhissalom bizga haq uchun sabr qilish, Allohga ishonchni o'rgatdilar. Vaziyat qanchalik og'ir bo'lmasin, Allohning rahmatidan noumid bo'lmasligimiz kerak. Ha, albatta. Nima demoqchi bo'lganingizni tushundim, janob kapitan.
Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayti xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Prodyuser Abdulvohid Sattiyev. Tarjimon Iskandar Ashurov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamid. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Jamoliddin Abdujabborov, Nuriddin Do'stbekov, Jasur Sharofiddinov, Sabek Mastonov va Behzod Muhammadkarimov ishtirok etishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Qochilov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akrom. Ma'mur Ahror Yahyoyev.